Assalomu alaykum barchaga. Hormaysizlar. Bugun Cambridge International University shu Umidjon akamiz Eshmuhammedov tomonidan asos solingan bir ajoyib oliygohni taqdimoti ochilish marosimi desak ham bo'ladi. Inhadamiz. Voy, shukriyamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi bo'lsangiz. Qayerdasiz? İyi, rahmet. Maske çatmaz, rahmet. Tepe gəm? Salam aleyküm. Yaxşı, çəçəyə, sıxarım. Üç, yada çıxarımız gəl. İnhada Asasi zanda bunu yaptı. Çok kapalı ökeyken. Cambridge'le tapışı gəndə yakın inşallah görüşəmiz. Osman. Şey tamamdır. Salam, 3-cü qavatçımı? 2-ci. Ya. Salam, aman mənə. Sağ çıxıb durdum. Gəliniz. Özbekistan hayırlı. Gəlin. Ay. Reis də səhv qaldı. Aman mənə zəhmət. Rahmat. Çox. Jonni olib berasiz xo'p. Jonni olib berasiz men shunaqasiga men ish haqi. Kelgan farzandlar, shu yotoqxona masalasi bo'yicha savolim bor edi. Juda ham kerakli savol. Haqiqatda yotoqxona ya'ni hozir qurilishda ko'p bo'lyapti. Bizda ham hozir yotoqxona yo'liga juda ham bo'lsa katta muammo, lekin hozir bizlar tomonidan universitetdagi ya'ni imkoniyat yaratish maqsadida bu narsani ko'rib chiqilyapti. Lekin hozir vaziyat qanaqaki, o'sha bizda Noza masjidi, ya'ni metro Hamza tarafida arendaga juda ko'p to'plar bor. O'sha yerdan olib turishligini tavsiya qilamiz, chunki bizdagi hozir cheklangan imkoniyat bu. Lekin o'sha tarafdan olinsa juda ham yaqin atrofda juda ham ko'p do'mlar bor va ular o'sha gruppalarga yozilgandan keyin to'rtta o'sha gruppadagi a'zoli do'stlar bilan birlashib, ya'ni narxni kamaytirish maqsadida o'shani qilish deb maslahat beraman. Faqat hozircha shu. Rahmat. Rahmat. Xo'p, mana aytganimdek bir minutda kelaveradi. Mana hozir Muhammadali sahnaga chaqiramiz. Ko'p yoshlarimizni o'sha osmondagi bolalarni ko'rsatuvini ko'rib, Muhammad akam qancha universitetda ovoz kechyordilar, Cambridge universitetida dars beraman dedilar. Lekin haqiqatda biz o'sha shunaqa strategiya qildikki, hozir Muhammad akamda ham juda ham ko'p proyektlar, o'sha biznes kvadrat bormi yoki yuksalish bormi, bularni viloyatlarda ochilishi, nafaqat viloyatlarda, balki Amerikada, Koreyada, mana kecha Yaponiyada ko'rishdi. Chunki u yerda ham o'zbeklar yashayapti, o'zbeklarga ham o'sha o'zbek tarbiyasi, o'zlarini asosiy negizimiz tarbiyaga bog'liligi juda ham muhim rol o'ynaganligi sababli bizada o'sha LCTI loyihasi notiqlik san'ati, bilasizlar, Muhammadali ayniqsa notiqlik san'ati bo'yicha yoki critical thinking, ya'ni tanqidiy fikrlash to'g'risidagi darslarni almashib o'tishga kelishib oldi. Siz sizga ajoyibmi? Agar hamma xohlasa cheklanmagan edi, lekin o'z oxirida deyman. Avvalo hammaga assalomu alaykum. Qadamlaringizga assalomat, sizlarni ko'rganimizdan juda ham xursandmiz. O'zbekistonda bundan bir 5-6 yil avval xususiy universitet ochish fantastika bo'lganda biz tasavvur qila olmasdik. Sababi oddiy bir o'quv markazi ochish muammo edi. Butun boshqa xususiy universitet davlat tizimiga tizimdan o'qitish tizimidan oliy ta'limdan mustaqil bo'lgan holatda barchasi bor edi, lekin o'zi dastur qilib, o'zi xohlagan bir chiroyli zo'r zamonaviy kanalni o'rgatadigan xususiy universitetni ochish fantastika. Mana shu fantastikada siz bilan ko'rishganimizdan xursandman.
Demak, nutqimni inshaalloh boshladim. Kun kecha bir kitob o'qib qoldim. Filip Kotlerni Marketing 4.0 degan kitobi. O'qiganlar bormi? Tavsiyalarni o'qib chiqing. Juda ham yaxshi yozilgan. Va boshlanishi navigator kitob yozishni yo'lga qo'yishardi. Boshlanishida shunday boshlanyapti. Charlie Frost degan nazariyotchi, lekin kasb-robotlar inson bor edi. U juda ham qattiq ishonardi 2012 yil qiyomat qoyim bo'lishiga. Yer ostidagi kvantalarni ko'chishi va bir nechta ilmiy asoslar uni ehtimolni to'g'ri chiqishiga dalolat berdi va 2012 yil katta ehtimol bilan qiyomat qoyim bo'ladigan bo'ldi. Ko'p magnatlar yig'ilib, elitaningina bir kemada asrab qolish, nahoyalarni o'limga mahkum qilish haqida suhbatlashdi deb boshlaydilar. Va bu 2012 degan kinoni olingan bir parcha edi. 2012 yil qiyomat qoyib bo'lmadi. Faqatgina tashqi ko'rinishdagina qiyomat qoyib bo'lmadi xolos. Lekin 2012 yildan buyog'iga hayotimiz juda tubdan o'zgarib ketdi. 2010 yil boshlangan bo'lsa, iOS hamda Android operatsion tizimlari orqali sensor telefonlarda rivojlanishi boshlanishiga borib yo'q yarim soat, 1 soat sizni vaqtingizni undirib olgan bu telefon va virtual olam hozirgi kunga kelib 8 soatdan 10 soatgacha vaqtingizni olyapti. Va aksariyat soz telefonda meni videoga yorasini uchirib turibsiz. Yo'q, uyingizda ham, yurgan yo'lingizda ham, boshingizda ham, jamoat transportida ham, ota-onangizni olib ketgan, bu hamma joyda sizga hamroh bo'lib, hozir mana shu telefon rol o'ynayapti. Hatto otangizdan ham, onangizdan ham yaqinroq, hatto xotiningizdan ham yaqinroq bo'lib qolasiz. Bu to'g'ri kulgili narsa, lekin bu juda ham kuchli signallar beradi siz bilan bizga. Ya'ni marketing to'g'ri nima degani deb aytadiki, moving from traditional marketing to digital one deyapti. Biz atrofimiz borgan sari raqamli bo'lib boshlayapti. Biz virtual olamga kirib ketdik. Ya'ni biz bilgan real hayot qiyomat qoyimi bo'ldi yo'lamayapti. Faqatgina elita tanlangan odamlar deb qavsidan kelik, haqiqatda real hayot yashayapti xolos. Siz bilan biz mana shu olamga kirib ketib qoldik boshimiz bilan. Endi sizga savol, siz elitamisiz yoki cho'kib ketganlardanmisiz? Ya'ni hozirgi mohiyatni anglash avvalgidan aktual bo'lib qoldi. Lekin bu globalizatsiya bu muharrar narsa edi, bizga bir nechta foydali narsalarni olib keldi. Ya'ni 1 GB ma'lumotni saqlash xarajati oxirgi 20 yilda 1 milliard darajasida qisqardi. Avvallari 128 MB narsani saqlash uchun katta protsessor yoki kompyuter kerak bo'ladigan bo'lsa, hozir mana shuncha kichkinagina fleshkasi o'zida 1 terabaytdan ko'proq ma'lumot ketyapti. Bu bor-bor katta ehtimol bilan atom darajasi kichraysa ham ajabmas, hech aniq qilmaydi. Chunki sizning xayolingizga sig'inmagan narsalar qisqa 10 yil, 20 yilda bo'ldimi? Bundan buyog'i bundan ham tez ishlab. Yaqinda 2 yilda siz bilan umuman kutmagan yangiliklar bo'lishi mumkin. Nima demoqchiman? Men bu gaplar bilan zamon juda ham shiddat bilan rivojlanyapti-da, odamlar shu qadar oldinga o'tib ketyapti. Siz bilan biz bir buyuk davlatni, buyuk insonlarni bir merosxo'ri, bir vakili sifatida bu narsa bo'layotgan paytda uxlab qolmasligimiz kerak. Biz taqlidchi bo'lmasligimiz kerak. Biz ijodkor bo'lishimiz kerak. Simon Sinekni Start With Why degan kitobida juda ko'p kompaniyalar nima ishlab chiqarish juda yaxshi bilishadi. Ularning ozchiligi qanday ishlab chiqarish yaxshiroq. Lekin juda ham ozchilik, eng kam foizda nima uchun ishlab chiqarish juda ham yaxshi bilishadi deyishadi. Biz shunchaki web developerlikni yo'qolmasa sayt yaratishligimizmi yoki JavaScriptni sirtdan ustuni o'rganib olib, aytishlikman deb maqtanib yuradigan avlod emasmiz. Siz bilan biz mohiyati core'ni o'rganishimiz kerak. Siz bitta konstruktor saytdan saytni ishlab chiqib, 200 dollarga sotib ustida 200 dollar yetgan bo'lsangiz, o'sha konstruktor saytlar millionlab ishlayapti. Biz o'tgan yili Render Forest degan sayt bor, 600 dollarga biz 1 yil obunasini sotib olgan paytimizda meni pochtamga xat kelganda taxminan 16,700 bo'lganmiz-da. Bu 1 yilda. Agar 600 dollar ko'payadigan bo'lsak, oddiy bir sayt yaratib qo'y, 10 million dollar yilga foyda qilishadi, bo'ladi. Oddiy bir saytni orqasidan. Ya'niki, biz asosni o'rganaylik. Yaqinda bir oshpazdan gaplashib qoldim. 4 yil Yevropada malaka oshirgan ekan. Bizga 1-2 yillarda taomlar o'rgatilgan dedi. Bodringning ta'mi, pomidorning ta'mi, va hokazo ta'mi, hamma ta'mlarni his qilish turgan. Bu xuddi
muzikantlar notani o'rgangandek narsa. Ya'ni u biz uni his qilamiz. Miyamda 10 mingdan ziyod retsept bor va istalgan ovqatni modifikatsiya qilib zamonaviy yangi tanga ijod qila olamiz deyapti. Ya'ni biz taqlid qilishni o'rgatishmagan bizga, bizga ijod qilishni o'rgatishgan deyishadi. Ya'ni qaysi ilmni o'rganishingizdan qat'iy nazar, hurmatli va bo'lajak Cambridge University talabalari, siz o'sha ilmni yuzaki emas, asosidan ich-ichidan o'rganishingizni biz istardik. Va har birta ustozlar, Umjon aka boshchiligida, Zurot aka boshchiligida, buyoqda Azimjon akalar bor, boshqa ustozlar hammamiz xohlaymizki, biz iste'molchi xalq bo'lmasligimizni, biz ijodkor xalq bo'laylik. Bir kunda 1 milliarddan ko'p kola sotiladi. Kola sotilmaydigan do'konni menga topib bering O'zbekistonda. Bormi yo yo'qmi? Ya'niki o'sha har birimizni uyimizgacha, do'konimizgacha, mayda yechekalargacha kirib kelgan istalgan produktni oling yoki servisni oling. Birortasini o'zbek yaratmagan. Birortasini biz atrofimizdagi qardosh xalqlar ijod qilmaganda. Va mana shu narsa bizga meros bo'lib qoldi. Bizga nima yoki qanaqa vaziyat meros bo'lib qolish muhim emas. Muhimi bizdan keyingi nima meros bo'lib qolishida. Men ishonaman, mana shu yerda o'tirgan odamlar kelajakda shunday bir mahsulotlar, shunday bir xizmatlar yaratadi. O'sha narsalar odamlarni uyigacha kirib boradi. Siz yaratgan mahsulotni inshaalloh odam boshqa bir davlatlar, bo'lishi mumkin, mana Zimbabveni ko'p yaxshi ko'ramiz. Zimbabveni do'konlarigacha borish mumkin. Odamlarni iPhone'ida yoki Samsung'ida sizni prilojeniyangiz turishi mumkin. Hatto odamlarni qo'lida siz yaratgan telefonlar ham turishi mumkin. Siz bizdan avval chiqqanlar, yo'lga chiqqanlar vaqtdan yutdi, bizdan avvalgilarda resurs katta edi deb o'zingizni cho'ktirib qo'ymang. Men doim misol qilib aytaman, 2004-yil Facebook chiqqan bo'lsa, 2016-yil TikTok chiqdi. TikTok boshida umuman bu sohada bo'lmagan, 2017 zapus bo'lgan. 2017 Xitoyning ichida zapus bo'lgan, 2018 dunyoga chiqqan. Endi qarang, o'sha marketing 4.0 zo'r statistika, zo'r fakt o'qib qolganda, dunyoning eng ko'p aholisi bor davlat qaysi? Unda zo'r haligi termin yozib qo'ydi. Dunyoning eng ko'p aholisi bor haligi davlat bu United States of Facebook deb yozib qo'ydi. 1.65 milliard odam bor dedi. Xo'p, u eskiroq ma'lumot, hozir 2 ga yaqinlashdi. Men nimaga buni aytayapman? 2018-yil TikTok chiqqan paytda Facebook'da salkam 1.5 milliard foydalanuvchisi bor edi. Bu 0 dan chiqayotgan paytda 1.5 milliard edi. Hozir 2 ga chiqqan bo'lsa, bu 2 ga juda ham oz qoldi. 3 yil erishyapti. Ya'ni zamon shu qadar tezlashdiki, siz hatto kech boshlagan bo'lsangiz ham, siz kichkinaroq resurs bilan boshlagan bo'lsangiz ham, sizning auditoriyangiz sizdan avvalgilardan da torroq bo'ladigan bo'lishiga qaramasdan, siz hammadan o'tib ketishga imkoniyatiga doim egasiz. Boshqa hamma narsa shunchaki bahona xolos. Rahmat. Hozir bular statistikani aytganlaridan keyin o'zi asli vaqtli bo'lsangiz aytishga qaror qildim. Hammani qo'lida telefon bor, App Store yoki Android mi? Hozir kirib shu narsani yozib olinglar. EduMaster deb yozsanglar telefoningizga. EduMaster ya'ni download qilib olasizlar O'zbekistonda. O'sha shapka kiygan M raqamli ko'rinadi. EduMaster. Bu narsani yozib olishni nega xohlayotganim Abdulla Qodiriyning o'tgan kunlar asari choyxonada muhokama qilingan. Men ichimdan shunaqa duo qildimki, aynan shu EduMaster xudo xolisa shu loyihamiz, bu application platforma choyxonalarda kitob muhokama qilinishi, choyxonalarda ilmli insonlarni chaqirilishini xohladim. Nega? Chunki hozirgi choyxonalar faqat ovqatlanish bilan yoki de o'sha mashinasini, magnitofonidir yoki diskasini tahlil qilish bilan o'tib ketyapti. Lekin tariximizga nazar soladigan bo'lsak, hattoki Abdulla Qodiriy o'tgan kunlar asarida o'sha kumushni o'ldirmaslikni yig'lab so'rashgan va buni xatini men o'zim Abdulla Qodiriyning uyiga borib, mana Mahmud Qodiriy degan navarlar bilan billo o'qiganman. Bu narsaga ko'zim tushgan. Ya'ni bizga o'sha tarixiy narsalarni qayta tiklash imkoniyati bor. Men o'sha EduMaster loyihada xudo xolisa Muhammad Ali bor, men bor va O'zbekistondagi hamma ilmli insonlar, ingliz tili o'qituvchilarining eng zo'rlari o'sha yerda bo'lishi va sertifikatlangan o'qituvchilarning chiqishi va u o'qituvchilar hattoki choyxonaga ham taklif qilinishini imkoniyatini yo'kida faqatgina kofe ichish uchun chaqirish imkoniyatini yaratish maqsadida bu platformani
o'zi alohida ochilishi bo'ladi, lekin hozir ham yopiq holatda ko'rib olishingiz mumkin. Shu narsani download qilsanglar, albatta ertangning bundan bu platforma chiqqanda xudo xolisa yuzlab, minglab yoshlarimizga sababchi bo'lishiga xohlayapmiz. Lekin ikkinchi loyihamiz o'sha Xanaka deymi, hozirda 200 mingga yaqin yoshlarimiz ishlatyapti, 25 mingdan ziyod vaqt sarflashyapti. Xudo xolisa u ham yilning oxiriga kirib kelib 1 millionga yetadi, chunki tekin platforma. Ukelaga hammangiz universitetga kirgansizlar, lekin universitetdagi ma'lumotlar ham o'zbek tiliga tarjima qilinmoqda. Lekin ukalaringizga aytinglar, chunki o'sha 290 ming dollarlar grant yutgan bolalar aynan shu Xanaka deymidan foydalanib, butun dunyoga grant bilan chiqib kelishyapti. Hammangizga rahmat. Hozir endi hamma jamoa a'zolarini sahnaga taklif qilmoqchimiz. Hamma ustozlar, hamma korxona universitetda jamoalari sahnaga chiqishlarini tilaylik, aytasizlar. Tilaylik. Bizda bu hammasi emas, chunki ba'zi bir sabablarga ko'ra viloyatlarda ma'lum bir sabablarga ko'ra kela olmagan ustozlar bor yokida. Umidjon, mani sahnaga olib chiqmagan sal 500 odamni hayajonlanaman degan insonlar ham bor. O'shaning uchun noto'g'ri tushunmaysizlar. Mana mana shu jamoa xudo xolisa dushanbadan induction boshlanadi. Lekin hammangizdan iltimos qilardim, shoshmasdan sekin birinchi etajda o'zingizlarning familiyalarni topib, uni yirtmasdan, olmasdan o'sha barkod bor, telefoningizni bundoq qilsanglar, avtomatikki barkod orqali Telegram kanali gruppaga a'zo bo'lasizlar va gruppalarga biz e'lonlarni tashlaymiz va o'sha qoida bo'yicha bizani birinchi nafuzda bo'ladi va keyin darslarimiz boshlanadi. Hammangizga jamoamiz nomidan rahmat aytaman. Keganingizga rahmat. Xo'p. Bu tarixda bo'ladigan kun bo'ldi, Mijon aka. Bu birinchi marta, lekin oxirgisi emas. Mana bu nafar jamoamni hozir ko'rib turishinglar, shuning uchun bir baxt deb o'ylaymiz. Va hozirda Mijon aka aytganlaridek, imkon darajasida birinchi, ya'ni odob tarafiga chiqmasdan birinchi qizlarimiz, ayollar birinchi chiqsa, birinchi ota-onalarni qo'yib yuborsak, keyin o'g'il bolalar biz shoshmaymiz, ha? Umidjon, yaqin turamiz, biz trening o'tib turamiz. Chunki birinchi qizlar va ota-onalarga ruxsat bersin. Ular yozib olishadi va ungacha yaxshi-yaxshi narsalarni gaplashib turamiz. Va siz nomingizni aytib beraman. Faqat endi uzr edi qizlar sizlar. Ana ladies first degan narsani foydani yaxshi ko'raman doim. O'sha ayollar sekin tushib o'zingina yozishmalarni gruppalarga qo'shilib olsa, gruppa tomonidan bizga e'lonlarni qo'yamiz. Xudo xolasa. Qolgan bolalarga biz anaqa o'tib turamiz. Aha. Jamoat ustiga rahmat katakam. Umidjon, bitta rasmga olasizmi? Shu yerdan turib. Ustozga yaqinroq kelasizmi? Bitta shu qo'l bilan bitta rasmga olasiz. Umidjon, taqqa o'tiramiz. Bu holat is the best one. You made the right decision. Yes. Qomadali. Demak, siz ham you are part of CIC anyway. Oh. Qizlar sekin chiqib olishyapti, xudo xolasa. Ibrat kentda qilgan ishimni tegim kelyaptimi? Ibrat kentda qatnashganlar bor? Qaladiz. Ayo men. Ibrat kentda sizlardanmi maqiyamiz? Ibrat kentda agar ahamiyat bersanglar, shu yerda hamma o'tiruvdi. Oliy maqsad bor. Cambridge International University-ni. Qayoqdan yaxshi ekanda. Ovoz yo'qolmadi. Yo'q, ichkari olamiz. Endi yotdi, anjoni aytgan ko'rsatdi. Kamiga rahmat. Qarzimiz. Bola bilan nima qilmaydi? Thinking different. Thinking out of box degani
Boshqa sizga aytmoqchiman. Yaxshi boshladingiz. Men buni Yurgitskiyda trening o'tdim. O'sha paytda thinking out of box degan narsa. Mana o'sha qaror berdi, lekin tushib olganim. Qarang, ustiga chiqib olsam, sanib chiqdi. Mana shu o'zi aslida thinking out of box degan narsa. Lekin men hozir shu narsani